kashfiyotlar ichida eng buyugi. Insoniyatni bugungi taraqqiyotga yetaklagan tafakkur chashmasi. Davlatimiz rahbari boshlab bergan 5 tashabbus doirasida kitobxonlikning keng qulash yozayotgani yoshlarimizning ilmga, ma'rifatga bo'lgan intilishini kuchaytirmoqda. Namangan shahri markazida qad rostlagan 450 o'rinli kutubxona ezgu tashabbusning yana bir amaliy ifodasi bo'ldi. 1 миллион донаги яқин нодир жавохирларни бағрига жамлаган Нодира бегим китобхонаси. Яқин кунларда ҳам бунёд этилганига 40 йил бўлган муассаса бағрида китобдек хазиналарни сақласа-да, ўзи таъмирга эътиборга муҳтож эди. Давлатимиз раҳбарининг яна бир ҳаётий ташаббуси ўлароқ бугун бу маскан муаззам кошонага айланди. Президентимизнинг жори йил Намангон вилоятига қилган ташрифларида Нодира номидаги китобхонани Нодира бегим номи билан ўзгартириш, уни қайта реконструксия va shu yilni yakuniga qadar topshirish hamda bu orqali yoshlarni kitobxonlikka jalb qilish, ular uchun yuqori darajadagi sharoitlarni yaratib berish bo'yicha vazifalarni belgilab bergan edilar. Mana sizga e'tibor natijasi. Qolaversa, bu 5 tashabbusning aynan 4-chi yo'nalishini o'g'il-qizlar hayotiga singdirish borasidagi eng ezgu loyihalarning yorqin ko'rinishi hamdir. Unda ilm bor, ma'rifat bor, ma'naviyat bor. Yangi ko'rinish olgan Ziyo maskanini ochilish marosimida so'z olganlar ham ayni mulohazalarni bildirishdi. 10 milliard mablag' evaziga mazkur kutubxona yoshlar va umuman kitobga oshno insonlar uchun ma'rifat maydoniga aylandi. Bu aslida internet olamiga asta vaqtni, umrni boy berilayotgan bir davrda har bir insonni kitobxonlikka jalb qilish, kerak bo'lsa qo'liga kitob tutishdek prezident tashabbusining tasdig'i bu. Axborot resurs markazi bir vaqtni o'zida 450 nafar kitobxonga xizmat ko'rsatish imkoniga ega. Bu borada elektron kutubxona yoshlarining fikricha kutilmagan sovg'a bo'ldi. Bugun Namanganda juda ko'p yoshlar ilmiy tadqiqot ishlarini olib borishmoqda. Ular avvallari mana shu ilmiy adabiyotlarni topishda, manbasini topishda juda katta muammolarga duch kelishgan edi. Bugun esa mana shu kutubxona misolida bu muammolarga yechim topildi va juda ko'p ilmiy tadqiqot ishlari amalga oshirilmoqda. Buning natijasi albatta viloyatimizni, yurtimizni ravnaqiga juda ham katta bir turtki hissa bo'ladi va Namangan yoshlari bu ishlarga qodir va bu kutubxona biz yoshlarning eng katta boyligimizga aylanadi. Bundan tashqari bu yerda masofadan turib kitob o'qish uchun viloyatlar hamda rivojlangan davlatlar kutubxonalari bilan elektron kitob o'qish imkoniyatlari bor. Qolaversa, yuqori tezlikdagi Wi-Fi zonalar ham kitobxonlar xizmatida. Noyob asarlarimiz jamlangan muhtasham koshonada yoshlarimizni kitob mutolaa qilishlari uchun ilmiy, badiiy hamda jahon adabiyoti durdonalari o'rin olgan. Qolaversa, yoshlarimizga qulaylik va keng imkoniyatlar yaratish maqsadida mobil ilovalarimizdan samarali foydalangan holda maxsus dasturlar orqali ko'rib turganingizdek ushbu doskada kitoblarni elektron ko'rinishda ham yuklab olishimiz mumkin. Buning uchun bizga kerak bo'ladi telefon orqali o'rnatilgan maxsus ilovadagi dastur va o'zimiz istagan asarni elektron sifatida belgilab olamiz. Va ko'rib turganingizdek yuqorida ko'rsatilgan manzildan ushbu kitobni yuklab olamiz va istalgan paytda uni mutolaa qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Nodira begim Nazm Gulshanida o'z bo'stonini yarata olgan shoira. Kutubxonani uning nomi bilan bog'lanishda ham albatta maqsad bor, ma'no bor. U hamisha kitob bilan do'st edi, adabiyotni qadrlardi. Fug'on kim yor ishqi sabr ko'nglimdan jido qildi. G'am ilgi safhayi ahvolima sabti jafo qildi. Bu Nodira begim ko'ngil bitiklari edi. Uning qalbida hamisha mehr, muhabbat, vafo, sadoqat kabi insoniylik tuyg'ulari mudom uyg'oq yashadi. Shundanda uning ko'ngil bitiklari insonlarni qalb boyligi hisoblanadi. Nodira begim nomli kutubxona ichidagi yana bir kichik kutubxona. Bu yerda shoiraning 50 dan ortiq noyob asarlari joy olgan. Bu borada yana bir muhim yangilikka qo'l urildi. Yangilik shundaki, kutubxona fondi Nodiraning devoni Nodira nomli 19-chi asrning birinchi yarimiga to'g'ri keladigan qo'lyozma nusxasi bilan boyitildi. Ushbu zalda o'zbek adabiyoti tarixida o'ziga xos o'ringa ega bo'lgan shoira Nodiraning qo'lyozma asarlari, tosh bosma asarlari, shu bilan bir qatorda keyingi davrlarda nashr qilingan asarlari bilan boyitildi. Yangilanib borayotgan Namangan uchun Nodira begim nomidagi zamonaviy kutubxonani bo'lishi yangi kelajakni yaratish hamda bunyod etishda muhim ahamiyatga ega.